Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz azizlar. Insta olamdagi eng so'ng yangiliklarni taqdim etamiz. Ya'ni show biznes vakillari haqida. Shirin va Nadir Zoitov qizining 1 yosh bo'lganini nishonlashdi. Ular qizini foto suratini ilk bor muxlislariga havola etdi. Fotosuratlardan ko'rish mumkinki, Shirinning qizalog'i xuddi dadasining quyib qo'ygandek o'zi Güzel aktrisamız Farida Temirova ise tug'ruqxonadan çıktı. Bu haqda u Instagram sahifasiga joylagan fotosuratlar orqali ma'lum qildi. U qiziga Sevda deya ism qo'ygan. Eslatib o'tamiz, uning turmush o'rtog'i show biznesi vakili Timur Amanov hisoblanadi. Azizlar, show biznes yak Azizlar, show biznes yangiliklaridan qisqachalari shulardan iborat edi. Yulduzlar hayotini kuzating va eng so'ng yangiliklardan xabardor bo'ling.